Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi Rossiyaga borayotgan vatandoshlarni xavfsizlik choralarini ko'rishga chaqirdi. Jumladan mamlakat hududiga kirish uchun taqiq bor yoki yo'qligini tekshirib, shundan so'ng Rossiyaga borish tavsiya etilmoqda. Agentlikning bildirishicha, so'nggi kunlarda Rossiya aeroportlarida xorijliklarning hujjatlarini bir necha soatlab tekshirish holatlari kuzatilgan. Bu o'z navbatida bir qator muammolarni yuzaga keltirayotgani bo'yicha agentlikka murojaatlar ham kelib tushgan, ammo ularning mazmuniga aniqlik kiritilmagan. Shu tufayli ushbu davlatga borayotgan mamlakat hududida bo'lib turgan yoki u yerdan chiqib ketayotgan o'zbekistonliklardan xavfsizlik choralarini ko'rishi so'ralmoqda.